yurtimiz va xorijda sodir bo'layotgan muhim voqealar tafsilotini yangi davr sizlarga taqdim etadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyada Sherali Qo'chqorov va Dildora Sadullayeva. Tanishing bugun dasturimizda. Mamlakatimizda atom energetikasi bo'yicha mutaxassislar yetarlimi? Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi imkoniyatlaridan samarali foydalangan tengdoshlarimiz haqida. Milliy raqs va xoreografiya oliy maktabining bugungi faoliyati qay darajada? Ispaniyaning Gran Canaria orolida yong'in avj olgani bois minglab odamlar evakuatsiya qilindi. Yaponiya g'arbidagi Koti shahrida Yosakoi raqs festivali bo'lib o'tmoqda. Shu va boshqa xabarlar tafsiloti bugun dasturimiz davomida. Ma'lumki, iqtisodiyotda investitsiyaning o'rni muhim bo'lib, u manfaat, ya'ni foyda keltirishga xizmat qilish bilan birga yangi ish joylarining yaratilishi va hudud infrastrukturasining o'zgarishiga sabab bo'ladi. Shu bois, bugun har qanday sohaga nafaqat mahalliy, balki xorijiy sarmoyalarni ko'proq jalb etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Muxbirimiz investitsiya dasturi bo'yicha Navoiy viloyatida qilinayotgan ishlar misolida mavzuni davom ettiradi. Investitsiya va innovatsiya. Bugun bu ikki jumla milliy iqtisodiyotimizning ajralmas qismiga aylanib ulgurdi. Ta'bir joiz bo'lsa, xorijiy va mahalliy sarmoyalarning asosiy qismi innovatsion maqsadlarga qaratilmoqda va bu davr talabigina bo'lib qolmasdan o'zini to'lig'icha oqlamoqda. Navoiy viloyatining qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan asosan cho'l va dashtliklardan iborat Kanimex tumanida ham xorijiy investitsiyalar ishtirokidagi kichik biznes subyektlari soni ko'payib bormoqda. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bundan 5 yil muqaddam tumanda birgina investitsiya ishtirokidagi korxona mavjud bo'lgan bo'lsa, joriy yilga kelib bu ko'rsatkich 5 taga oshdi. Tumanda qishloq xo'jaligining chorvachilik tarmog'i yaxshi rivojlangan bo'lib, bu yo'nalishda amalga oshiriladigan loyiha o'zini to'lig'icha oqlaydi. Shu bois erolik tadbirkorlar bilan sheriklikda chorvachilik kompleksini barpo etishga kelishib olindi. Ayni paytda tumanga kiraverishdagi 4 gektarlik yer maydonida ushbu majmua qurilishi jadallik bilan davom etmoqda. Bizga majmua uchun 4 gektar yem-xashak yetishtirish uchun 150 gektar hamda yaylov yerlaridan 1000 gektar yer ajratib berildi. Birinchi etapda zotdor qoramollardan 500 bosh olib kelishni reja qilingan. Mahalliy hokimiyat bizni qo'llab-quvvatlasa, kelajakda mollar sonini 1000 boshga yetkazamiz va sutni qayta ishlash korxonasi faoliyatini yo'lga qo'yamiz. Bu orqali 100 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratiladi. Ma'lumki, xorijiy investorlarni jalb qilishda turizmni rivojlantirish ham yaxshi samara beradi. Shuni e'tiborga olib, chorvachilik kompleksiga yaqin bo'lgan hududda sayyohlik majmuasi bunyod etilmoqda. Loyiha qiymati 10 milliard so'm bo'lgan ushbu sayyohlik kompleksida ayni paytda qurilish va ta'mirlash ishlari jadal olib borilmoqda. Kanimex Qizilqum Shubat mas'uliyati cheklangan jamiyatiga turizmni rivojlantirish maqsadida 4,5 gektar yer ajratib berildi. Bu yerda katta loyiha amalga oshirilmoqda. Loyihaning umumiy qiymati 10 milliardni tashkil qiladi. Shundan 5 milliard 700 Xalq bankining krediti hisobidan amalga oshirilyapti. Ikki turizm markazimizda milliy o'tovlar barpo qilinyapti. Milliy oshxona, undan tashqari maskanning o'rtasida musiqali favora qurilyapti. Undan tashqari yoshlarimizda dam olish maskani tashkil etiladi bu yerda. Sun'iy ko'l tashkil etildi. Sun'iy ko'lga baliqlar olib kelib tashlandi hozirda. Sun'iy cho'limiz tashkil etildi. Shuningdek, tumanda sanoat va ishlab chiqarish, issiqxona va qora kulteri yetishtirish kabi istiqbolli loyihalar ustida ham amaliy ishlar olib borilmoqda. Eng muhimi, Qizilqum cho'llariga tutash Konimex tumani kundan-kun yashnab, yanada chiroy ochmoqda. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar. Yoshlar kelajagimiz. Ushbu davlat dasturining amaliyotga joriy etilishi o'zining biznes g'oyalarini ko'ngilga tutgani, ammo uni amalga oshirishda qiyinchilik yoxud muammolarga duch kelayotgan yoshlar uchun ayni muddao bo'ldi. Bugun dastur yordamida yuzlab startap egalari o'z faoliyatini yo'lga qo'yishga ham ulgurdi. Samarqandlik muxbirimiz dastur imkoniyatidan samarali foydalanib, o'z biznesini yo'lga qo'ygan yoshlarimiz haqida hikoya qiladi. Samarqand viloyati bo'yicha hozirgi kunga qadar yoshlar kelajagimiz davlat dasturi asosida ko'plab loyihalar moliyalashtirildi. Jumladan raqamlarga e'tiboringizni qaratadigan bo'lsak, 148 ta loyihaga jami 30 milliard 221 million imtiyozli kreditlar ajratildi. Mantiqqa tayanadigan bo'lsak, har bir loyihada 7 nafardan ishchi o'rni yaratilgan bo'lsa, 1000 dan ortiq yoshlar ish bilan ta'minlangan. Bu esa shuncha oilalarning moddiy jihatdan yaxshilanishiga xizmat qiladi. Xususan urgutlik yosh tadbirkor Eldor Sharipov ham tadbirkorlikka qo'l urdi. Bunda u ikki tomonning foydasini ko'zladi. Maishiy chiqindilardan polietilen uchun muhim bo'lgan yarim tayyor mahsulotni ishlab chiqarishni boshladi. Imtiyozli kredit evaziga ish boshlagan tadbirkor ayni kunlarda 8 ta yangi ish o'rni yaratgan. Polietilen mahsulotlarini qayta ishlash to'g'risida
loyiha qilib, yoshlar kelajagimiz dasturi bo'yicha 180 million so'm miqdorida kredit oldik. Undan biz Xitoy davlatidan uskuna olib kelib, faoliyatimizni olib bormoqdamiz. Tumandagi Ay Yulduz tekstil korxonasini ham yosh tadbirkor boshqarib kelmoqda. 10 ortiq trikotaj va tekstil yumushlarini bajaradigan uskunalarni xarid qilgan tadbirkor shu kunlarda 50 ga yaqin yangi ish o'rni yaratgan, 20 dan ortiq tikuv trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarmoqda. 2017 yil aprel oyiga ishni boshlagandim. 2017 yilga 8 ta ishchi bor edi. Mana hozirgi kunda 2019 yil mart oyiga yoshlar kelajagimiz jamg'armasidan 1 milliardga yaqin kredit oldim. Xitoydan buni 11 xil turdagi, ya'ni 50 ga yaqin tikuv mashinalarini olib keldik. Mana hozir ishlarimiz yaxshi, bozorga talab katta. 50 ta ishchi o'rni bor, xotin-qizlarni ish bilan ta'minladik. Bir so'z bilan aytganda, yoshlar kelajagimiz davlat dasturi ijrosining joylarda amalga oshirilishi ko'plab yangi ish o'rinlari va yangi korxonalarning ochilishini ta'minlamoqda. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar. Bilamizki, yangi o'quv yiliga ayniqsa maktab o'quvchilari alohida tayyorgarlik ko'radi. Yangi darsliklar, yangi taassurotlar. Ammo bundan-da muhim jihati ta'lim maskaniy o'qituvchilarining yangi o'quv yiliga shayligidir. Xo'sh, bu jarayon hududlarda, jumladan Andijonda qanday kechmoqda? Muxbirimiz Nargiza Eshonovaning reportaji shu haqda. Yangi o'quv yili deganda albatta ko'z oldimizda darslik, maktab formasi, ta'lim maskanining ushbu muhim jarayonga tayyorgarligi gavdalanadi. 2019-2020 o'quv yillarida o'quvchilar uchun yetarlicha darsliklar taqdim etiladimi? O'g'il-qizlarimiz 2-sentyabrdan qanday formada yurishlari kerak? Maktab formasini majburiy xarid qildirish muammosi kun tartibiga yana chiqadimi? Andijon viloyati xalq ta'lim boshqarmasi tomonidan Asaka, Marhamat, Buloqboshi tumanlarida faoliyat ko'rsatayotgan umumta'lim maktablarining direktorlari va ularning ma'naviy ma'rifiy ishlari bo'yicha o'rinbosarlari ishtirokida tashkil etilgan ko'rgazmali seminarda aynan mana shu muhim savollarga javob berildi. Aytish joizki, viloyatda 741 ta maktab mavjud bo'lib, ularning aksariyatida kapital rekonstruksiya ishlari amalga oshirildi. Yangi o'quv yiliga tayyorgarlik bo'yicha axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish bo'yicha 76 soatlik o'quv dasturi ishlab chiqqanmiz. Bundan tashqari shu bu yilga reja qilingan 24 ming tonna briket yoqilg'isi, qish mavsumi uchun 8 ming tonna ko'mir yoqilg'isi rejalashtirganmiz. Hozirgi kunda ular 40% umumta'lim maktablariga, ta'lim muassasalariga yetkazib berildi. Xudo xolisa shu avgust oyini oxirigacha ko'mir, briket, yoqilg'ilardan muammo bo'lmaydi, to'liq hamma maktablarga yetkazishni ta'minlaymiz. Seminarda ta'lim jarayonini samarali tashkil etish, amaliyotga eng so'nggi innovatsiyalarni taqdim etish, davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 ta tashabbusning har bir bola taqdirida aks etishi yuzasidan tegishli tavsiya va ko'rsatmalar berildi. Bugun har tomonlama rag'batlantirilayotgan pedagog xodimlarning o'z faoliyatlarini yanada takomillashtirishlari, mashg'ulotlar tashkil etilishi zarurligi ta'kidlandi. O'qituvchilar xonamizda jihozlarimiz yo'q edi, faollar zalimizda jihozlarimiz kam edi. Bugunda o'zida shular hal bo'ldi. Hamda tayanch maktab bo'lganimiz uchun laboratoriya jihozlarimiz kam edi. Bugunda o'zida mana shu narsalar hal bo'ldi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Har bir muammoning vaqtida bartaraf etilishi albatta kelgusida ta'lim sifati va samaradorligini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Nargiza Eshonova, O'tkirbek O'zganov, yoshlar. Ma'lumki, 1997 yil Toshkent davlat milliy raqs va xoreografiya oliy maktabi tashkil etilgan bo'lib, 20 yildan ortiq vaqt davomida bu dargohda ko'plab iqtidorli raqqosa va baletmeysterlar kamol topgan. Xo'sh, milliy raqs va xoreografiya oliy maktabining bugungi faoliyati qay darajada? Muxbirimiz bu haqda so'z yuritadi. Ko'rib turganingizdek, bino anchayin ta'mirtalab holga kelib qolgan bo'lsa-da, bu yerda maktab va kollej o'quvchilari, institut talabalari tahsil olishmoqda. Buni sana aytish kerak, endi oldingi 400 ta odamga mo'ljallangan bo'lsa bu bino, hozir 800 tadan ko'p odam ishlaydi, o'qiydi. Shu tushunarliki, bu bizga juda qiyin o'quv jarayoni o'tish uchun, amaliyot joylarini o'tish uchun bizga yana qo'shimcha yangi binoga oldimizda yaqin joydan olib berishdi. Bu binoda hozir to'la ta'mir ishlari bitdi. Sentyabrda xudo xolasi u yoqqa oliy maktabimizni, oliy bog'ini ko'chib boradi, ya'ni institut. Yaxshi sharoitlarni ko'rdinglar. Bu sharoitga odam havas qiladi. Ko'p yillardan biz shu havas qilgan narsalarimiz endi mana ro'yobga chiqdi. Thank you.
2017 yılda Milliy raqs va xoreografiya oliy maktabiga yangi bino berildi. Ushbu bino avvalgisidan har tomonlama qulay qolaversa zamonaviy. Unda 400 o'rinli o'quv binosi hamda 300 o'rinli yotoqxona mavjud. Bundan tashqari 8 ta musiqa, 16 ta raqs, 16 ta auditoriya, 2 ta ma'ruza, 3 ta dam olish xonasi ham bor. Oliy maktabning hovlisida esa talabalar o'zaro suhbatlashishlari va fikr almashishlari uchun barcha sharoitlar muhayyo. Bugungi kunda u oldingi binomiz bilan bu binomizni solishtiradigan bo'lsak, albatta bundagi sharoitlar, o'quv moddiy texnika bazaning yuqoriligi, bugungi talabga javob bera oladigan barcha xonalarimiz video kuzatuv nazoratiga olinganligi, shu bilan birgalikda elektron dars axborotlar bilan ta'minlanganligi, boy axborot resurs markazimizga xonamizga ega bo'lganligimiz. Bu albatta talaba yoshlarimizni kelajakda o'zbek san'atini jahon sahnalarida namoyish etish kabi bir yuqori natijalarni ko'rsatadi deb o'ylayman. Endilikda oliy maktabning eski binosi ham qayta ta'mirlanadi. Hozir u yerda 800 dan ortiq yoshlar raqs san'atidan saboq olishmoqda. Rejaga muvofiq yangi binoda faqat talabalar, ta'mirlanishi kutilayotgan eski binoda esa o'quvchilar tahsil oladi. Bu yer ixtisoslashgan maktab bo'lishi rejalashtirilgan. Milliy raqs va xoreografiya oliy maktabining joriy yilgi kirish imtihonlaridan muvaffaqiyatli o'tgan yoshlar albatta yangi binoda o'qishadi. O'ylaymizki, mazkur maktabdan yana ko'plab mashhur va iste'dodli raqqos va raqqosalar yetishib chiqadi. Jahonda energiya manbalariga bo'lgan ehtiyoj yildan yilga ortib bormoqda va jumladan O'zbekistonda ham. Shu bois yurtimizda yangi energiya tarmoqlari, aniqrog'i atom energetikasi faoliyatini yo'lga qo'yishga alohida ahamiyat qaratilyapti. Ammo ushbu sohaning rivoji tabiiyki malakali kadrlar bilan bog'liq. Xo'sh, bugun bizda atom energetikasi yo'nalishi bo'yicha mutaxassislar yetarlimi? Ularni tayyorlashda qanday muammolar bor? Jizzaxda o'tgan konferensiyada mazkur masalalar muhokama etildi. O'zbekistonda atom elektr stansiyasi qurilishi yuzasidan amalga oshirilayotgan loyihalar fonida xalq o'rtasida turli xavotirli fikrlar shakllanib, uning istiqboli haqida bir qancha savollarni yuzaga keltirmoqda. Konferensiyada so'zga chiqqanlar atom energiyasi bo'yicha xalqaro agentlik MAGATE talablariga mos quvvati 2400 megavatt bo'lgan 3 plus avlod stansiyasi qurilishi ko'zda tutilganini ta'kidlashdi. Loyihani amalga oshirish uchun Rossiya Federatsiyasining atom energiyasi bo'yicha davlat korporatsiyasi Rosatom bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Ta'kidlanishicha, Forish tumanidagi Tuskon ko'li atrofi ushbu loyiha istiqboli uchun har jihatdan eng maqbul hudud sifatida tanlangan va hozirda muhandislik tadqiqot ishlarining ikkinchi bosqichi olib borilyapti. Mana shu atom elektr stansiyasining qurilishi bilan mana atmosferaga zaharli gazlar chiqishi keskin kamayadi. Mana gaz bilan ishlaganda yoki ko'mir bilan ishlaganda juda katta miqdorda atmosferaga zaharli gazlar chiqariladi. Mana is gazi 14 million tonnaga kamayar ekan. Mana shu atom elektr stansiyasi qurish natijasi bilan. Mana 36 ming tonnaga azot oksidi atmosferaga chiqishi kamayar ekan. Mana bundan tashqari gazni tejalishi, bu ko'plab qishloqlarimizdagi xalqimizni gaz bilan ta'minlanishiga o'zini amaliy yordamini beradi. O'zbekistonning elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyoji yiliga 69 milliard kilovatt soatni tashkil etmoqda. Lekin mavjud issiqlik elektr stansiyalari va gidroelektr stansiyalar 64 milliard kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqaradi. 2030 yilga borib esa elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyoj 2 barobarga oshishi, ya'ni talab 117 milliard kilovatt soatni tashkil etishi kutilmoqda. Shu nuqtai nazardan mazkur loyiha ishga tushishi nafaqat elektr energiyasiga bo'lgan talabni qoplaydi, balki O'zbekiston iqtisodi uchun ham katta ahamiyatga ega hisoblanadi. Qurilish davrida 8 mingga yaqin ishchilar, mutaxassislar demak jalb etilishi rejalashtirilgan. Atom elektr stansiyasini birinchi bloki 2028 yilda, ikkinchi bloki 2030 yilda demak foydalanishga topshirish belgilab qo'yilgan va rejalashtirilgan. Va ishga foydalanishga topshirilgandan so'ng demak atom elektr stansiyasida 2,5 mingga yaqin demak yangi ish o'rinlari tashkil etiladi. Yana bir jihatga alohida e'tibor qaratmoqchi edim. Atom elektr stansiyasidagi har bir ish o'rni taxminan qo'shni boshqa sohalarda demak yana 7 ta yangi ishchi o'rinlarini tashkil etilishiga sabab bo'ladi. Bu degani 2,5 mingta atom elektr stansiyasidagi ish o'rni va 7 ga ko'paytirgan bo'lsa jami 20 mingga yaqin ish o'rinlari yaratiladi. Ushbu hududda juda katta demak yuqori texnologik o'sish
demek kutilyapti ve şu sebeple fizika, matematika, texnika sohasidagi kadrlarga ehtiyoj juda ham katta bo'ladi. Mutaxassislar fikriga ko'ra, qurilishi rejalashtirilgan 2 ta energiya bloki ishga tushgandan so'ng, respublikaning energiya balansiga qo'shimcha 2400 megavatt elektr energiya quvvatini kiritish imkonini beradi. Bu quvvat yiliga 21 milliard kilovatt soat deganidir. Ya'ni 2030-yilda respublikada jami elektr energiyasining 18%ini atom elektr stansiyasi ishlab chiqaradi. Joriy yilning dekabr oyida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda xalq deputatlari viloyat, shahar, tuman kengashlariga saylovlar bo'lib o'tadi. Ushbu muhim siyosiy jarayonga tayyorgarlik ko'rish maqsadida joylarda saylov komissiyalari a'zolari ishtirokida uchrashuvlar tashkil etilmoqda. Ana shunday tadbir Xalq demokratik partiyasi tomonidan Qashqadaryo viloyatida o'tkazildi. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi Qashqadaryo viloyat tashkilotlarining 6-chi konferensiyasi bo'lib o'tdi. Unda dastavval joriy yil Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda xalq deputatlari mahalliy kengashlarga saylovlar o'tishi munosabati bilan partiya tashkilotlari zimmasidagi tashkiliy va siyosiy vazifalar, elektorat manfaatlarini himoya qilish borasida amalga oshirilgan ishlar tahlil qilindi. Shuningdek, partiyaning yangidan tayyorlanayotgan dasturi va saylovoldi dasturi loyihasi keng muhokama etildi. Partiya faollari deputatlar tomonidan muhim takliflar bildirildi. 5 yil davomida biz xalq farovonligi, ijtimoiy qatlamdagi barcha muammolarni hal qilishda biz ko'pgina ishlarni amalga oshirdik. Shu o'rinda xotin-qiz sifatida bir narsani aytmoqchimanki, ayniqsa xotin-qizlar faoliyatini. Shahrisabz shahrida xotin-qizlardan juda ko'plab og'zaki murojaatlar tushgani, deputatlik so'rovi natijasida xotin-qizlar muammosini hal qilishda bandlik masalasi, xotin-qizlarga kredit olib berishda o'zimizning faolligimizni ishga soldik. O'ylaymanki, endi navbatdagi saylovlar da turibmiz. Bu saylovlarda ham partiyamizning saylovoldi dasturlarini ishlab chiqamiz. Partiya safini kengaytiramiz va o'ylaymanki, ayniqsa ayollarning bu saylovda faol ishtirokini ta'minlashga erishamiz deb o'ylayman. Ta'kidlandiki, partiya yangi dasturi va saylovoldi dasturida aholining kam ta'minlangan qatlamlari, nafaqaxo'rlar, imkoniyati cheklangan insonlar hayot darajasi va sifatini oshirish, uy-joyga ega bo'lish, tibbiy va kommunal xizmatlar yaxshilanishiga erishish, bandlikni ta'minlash bo'yicha samarali tizim yaratish kabi g'oyalarni ilgari surmoqda. Hisobot davrida viloyat partiya kengashi qoshidagi jamoatchilik qabulxonalariga 2015-2019 yillarda 200 ga yaqin yozma, 100 dan ortiq og'zaki murojaatlar kelib tushgan bo'lib, ularning aksariyatini hal etishga erishilgan. Konferensiyada partiya tashkiloti faoliyati bilan bog'liq boshqa tashkiliy masalalar ham ko'rib chiqilib, tegishli qarorlar qabul qilindi. Partiyaning navbatdagi qurultoyiga delegatlar saylandi. Zulfizar Kamol va Abulqosim Tilovatov, Qashqadaryo yoshlar. Endi internet tarmog'ida jamoatchilik.uz maxsus onlayn platformasi ishga tushirildi. U fuqarolar tomonidan ko'tarilgan taklif, masala va muammolarga tezkorlik bilan munosabat bildirish va hal etish. Shu orqali ularning davlat organlari bilan samarali muloqot o'rnatish mexanizmini yaratishga qaratilgan. Yuksalish umummilliy harakati va taraqqiyot strategiyasi markazi hamkorligining mahsuli bo'lgan bu onlayn maydonning imkoniyatlari haqida to'liqroq ma'lumotni muxbirimiz Maqsuda Shirinboyeva taqdim etadi. Joriy yilning 6-avgust kuni internet tarmog'ida ishga tushirilgan jamoatchilik onlayn platformasi jamiyat hayotida sodir bo'layotgan dolzarb voqea va hodisalar yuzasidan davlat idoralari rahbarlarini tezkor xabardor qilish, soha va hududlarni rivojlantirishga qaratilgan takliflarni taqdim etish imkoniyatini yaratdi. Veb-saytimiz onlayn tarzda ishlaydi va har bir berilgan taklif ustiga mana hozir 428 ta taklif berilgan bo'lsa, agar fuqaroimiz taklif berilgan bo'lsa, o'z-o'zidan bu 429 ga aylanadi va mana ko'rib turibmizki, onlayn platforma mana bu yerda fuqarolarimizni bevosita taklif bildirgan fuqarolarimiz ism familiyalari qachon mana soat minutigacha ko'rsatilgan. Undan tashqari mana taklif yuborish ikki turga bo'linadi. Mana qonunchilik, davlat va huquqiy dasturlarga taklif yuborsa bo'ladi. Undan tashqari dolzarb voqea va hodisalar yuzasidan ham tezkor xabar yuborish mumkin bo'ladi. Hozir ko'rib turibmiz, aholimiz ayniqsa o'sha ekologiyaga befarq emasligini, turli joylarda daraxtlarning asossiz kesilishi bo'yicha mana berilayotgan takliflarni tizimli ravishda mana shu yerda ko'rsatish imkoniyati mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana uy joylarning buzilishi majburiy mehnat bo'yicha, ya'ni hozirda eng dolzarb masalalar bu yerda joy olganligini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari mana agar qonunchilikka taklif yuborish kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu funksiyadan foydalaniladi.
kiritiladi va e'tiborli jihati fuqaromizning ism, familiyasi, sharfini yoki mana telefonlarini majburiy kiritish bu yerda kerak emas. Ya'ni xolislikni ta'minlash maqsadida bu funksiya joriy qilingan, lekin shu bilan birga albatta fuqarolarimiz o'z takliflarini berish imkoniyati mumkin bo'ladi. Yuksalish umummilliy harakati tomonidan tashkil etilgan tadbirda ma'lum qilinishicha, mazkur platformaga kelib tushgan murojaatlar bo'yicha ishlar boshlab yuborildi. Ma'lum bo'lishicha, birgina Adliya vazirligiga tegishli 50 dan ortiq murojaatlar bo'ldi. Ularning aksariyati aholiga xizmat ko'rsatish sohasiga to'g'ri kelmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasidan fuqaro taklif yo'llagan, o'sha davlat fuqarolarga xizmat ko'rsatilayotgan xizmat ko'rsatuvchi davlat xizmatlarini ma'lum bir markazlarni ma'lum bir qismini o'sha tadbirkorlarga, xususiy sektor vakillariga berilsa yaxshi bo'lardi. Bu ham o'sha fuqarolarga ko'rsatilayotgan xizmatlar masalasida sifatini oshirgan bo'lardi degan mazmunda taklif kelib tushgan edi. Aytishimiz kerakki, bugungi kunda o'sha davlat xizmatlari markazlari xususiy ijtimoiy sheriklik asosida ham joylarda ochilyapti. Bu markazlar aynan davlat xizmatlari markazlari orqali o'sha fuqarolarga ko'rsatilayotgan xizmatlar ham outsourcing asosida o'sha xususiy sektorga o'tkazish bo'yicha ham da takliflar ishlab chiqilgan. Bu bo'yicha ham o'rganish ishlari olib borilyapti. Jamoatchilik o'z veb-sayt xizmatlaridan foydalanish barcha uchun ochiq va bepul. Portalga kelib tushgan har bir fikr ustida tegishli mutaxassislar ish olib boradi. Har oy yakuni bo'yicha o'tkazilgan jamoatchilik monitoringi, davlat tashkilotlari bilan hamkorlikdagi ishlar bo'yicha taklif beruvchilar ishtirokida kengaytirilgan yig'ilish tashkillashtiriladi. Maqsad fuqarolar bilan davlat idoralari o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri muloqot maydonini yaratishdir. Maqsuda Shirinboyeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Boshlangan hafta barchamizga omadli kelsin. Yana Yoshlarda ko'rishguncha, omon bo'ling. Omon bo'ling.